Hozir sizlar bilan O'zbekiston tarixida qilinmagan eksperimentni birgalikda guvohi bo'lamiz. Ya'ni mana ikki xil moslamani ko'ryapsizlar. Shitni razmeriga qarab bu tanlanadi. Ya'ni shitni ichida qanaqadir yong'inlar paydo bo'ladigan bo'lsa, darhol avtonomni o'zi o'chiradi. O'shani birgalikda sizlar bilan test qilib ko'ramiz. Kamerani qo'yib qo'yganmiz. O'zimiz maxsus shitni yasadu, oynalarni qilib, stiklanli oyna. Rastvaritelni quyib qo'yishgan. Mana yaqinroqdan olib kelgan. Uje rastvaritelni reaksiyasini qaranglar, kraskasini ko'chirib yubordi. Hozir mana shuni yoqib yuboramiz-da. Eshini yoqib qo'yamiz. Hozirdan like, podpiskani bosib qo'yinglar, kommentariy fikringizni yozib qoldiringlar. Bu juda ham qiziq bo'ladi, to'g'risi. Men o'zim qiziqib ketaman, hali qilinmagan. Mana kichkinasini moslab qo'ydik. Sababi shitimizning o'zi kichkina bo'lgani uchun mana dindirga moslanganini qo'yib qo'ydik. Sinab ko'ramiz. Qani, olovni yoq. Bismillah. Hop, yoping. Yoping. Voy. Rostagamiga pajar bo'ldi. Uy yondi o'zi. O'zi tuxum pishirib yuborsa bo'ladi, o'zi yerda. Endi ochadi. Shit ochib bo'lish kerak ekan-ku. Yopib qo'ying, o'chadi. Mana buni ham tekshirib ko'ramizmi, tavakkal? Yopish kerak. Ichiga tashlab ana qilamizmi? Tashlab yopish kerak. Mana endi rostakamiga o'chirdi. Bu ishladi. Sizlar bilan birgalikda ognetушительlarni sinovdan o'tkazdik. Ya'ni kichkina hajmdagi va katta hajmdagisini. O'zingizlar guvohi bo'ldinglar. Shitimizga mosini qo'yganimizda bizning shitimizni o'chirib bera olmadi, kuchi yetmadi. Buni o'ziga yarasha sababi ham bor. Sababi biz rastvaritelni ishlatdik, 606 ni. Buni kuchi juda ham kuchli. Chunki telariga ham quyilib ketgan edi, yong'inni juda ham zo'r chiqaradi. Xo'sh, mana shitni ichi bizning o'zimizning xatoyimiz ham bor edi. Ya'ni buni tashlaganimizdan keyin ko'rdinglar, purkirab bittada o'chirdi, ammo biz eshikni tez ochganimiz sababli ichkariga havo kirdi-da, yana yong'in avjiga olishiga sabab bo'lib qoldi. Nimaga desanglar, bozor hududidamiz, ortiqcha gap so'z ko'payadi. Bu yerda bunaqa eksperimentlar qilish o'zi aslida mumkin emas. Hech kimdan ruxsat so'ramasdan qiyordi, bilib qolishsa gapirishmasa bo'ldi ish qilib. Xullas, bundan ko'ra mana buni tavsiya qilaman. Aslida bu 1 metrga 120 shitlarga moslangan. Tavsiya qilaman, shitinglarning hajmi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, zapas kattaroq ovuringlar. Masalan, katta shit qo'yadigan bo'lsangiz, mashinadan kattasini qo'yinglar, yo bo'lmasam ikkita qo'yinglar, yana ham xavfsiz bo'ladi. Masalan, uydami yoki ishxonadami, hech kim bo'lmagan holatda bo'ldi. Ichida masalan purkirab o'chirdimi? 15-20 minut, yarim soat taxminan ichkariga kislorod kirmasa, havo kirmasa, bo'ldi, o'chadi. Umuman yong'inni oldi olinadi, bartaraf bo'ladi. Xavfsizlik juda ham yuqori darajada bo'ladi. Xulosa o'zingizlardan kommentariyada fikringizni qoldiringlar. Agar sizlarga ham shu narsalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, sotuvda mavjud. O'zimizdan olib kiryaptilar. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Eng yaqin do'stlarga ham bu videoni tashlab qo'yinglar.